Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Bizni Beknavlik kanalimizda ashaddiy muxlislari, sizlarga o'zimizda hozirda bor telefonlarimizni qisqacha video обзор ni qilib beramiz, do'stlar. Har bir telefonni alohida rasm videosini Telegram orqali ko'rishlar mumkin. Telegram orqali chiqsanglar, har bir telefon rasm, video ma'lumot to'liq batafsil ravishda beramiz. Hozirgi narxlarni, imkoni bo'lsa, holat xarakteristikasini bir qator aytib o'tib ketamiz. Manzilimiz Andijon viloyati shahar Makro supermarketida joylashgan. Xo'p, har doim aytadigan savolimiz, do'stlar, kim qayerdan bizni qo'llab kuzatyapti? Bir qator kommentariy yozib qo'ysanglar, shu yerda muxlislarimiz bor ekan deymiz. И плюс bitta layk bilan kommentariy yozib qo'ysanglar, bizni поддержка qilib qo'ygan bo'lasizlar. Videomiz keng tarqalishiga yordam bergan bo'lasizlar. Xo'p, bo'lmasam hozirda may oyini hisobda boshlari, 3-4 число lar, shu holatdagi telefonlarimizni bir qator video обзор qilib beramiz, do'stlar. Xo'p, Redmi A2 Plus telefonimiz, do'stlar. Xo'p, 64 tali variantda, 4 64 tali variantda bo'ladi. Коробка hujjatlari yo'q. 550 ming so'mga, do'stlar, byudjetli narxdagi yaxshi, batarekalari zo'r, xotirasi balandroq telefon qidirganlar uchun tavsiya qilamiz Redmi A2 Plus. Holatlari yaxshi holatda, ayb nuqsoni xudo xohlasa yo'q. Garantiyasi, har bir telefonni garantiyasi bilan qilib beramiz, do'stlar. Bir boshdan ketaveramiz endi, do'stlar. Arzonchi bunaqa telefon ham bor ekan, легендарный telefon 130 ming so'mga. Xo'p, ketdik bo'lmasam, endi chipcha ba'zi telefonlar artmabmiz. Xo'p, 4 128 variantda Redmi A3 telefonimiz, do'stlar. Коробка hujjatlari yo'q, do'kon tomonidan albatta garantiyasini qilib beramiz, do'stlar. Narxini 600 ming so'mga qilib beramiz. 600 ming so'mga 4 128 A3 modelimiz. Redmi A5 ga o'xshagan Poco S71 edi, adashmasam, bu ham 128 tali variantda, ishlashlari чётко, ayb nuqson xudo xohlasa yo'q, xotirasi baland, holatlari yaxshi, коробка hujjatlarigacha bor. Narxini 800 ming so'mga qilib beramiz, do'stlar. Redmi Samsungdan keyingi modelimiz Samsung A6, do'stlar. 4 128 variantda, ayb nuqsoni xudo xohlasa yo'q. Holatlari ko'rib turibsizlar, yaxshi holatda xudo xohlasa, do'stlar. Yaxshi sifatli telefonlardan faqat qilib beramiz, do'stlar. Bemalol заказ bersanglar bo'laveradi. Доставка butun O'zbekiston bo'ylab bor. Albatta, Telegram orqali batafsil ma'lumot olishlar mumkin. Xo'p, Redmi Samsung A6 telefonimiz, do'stlar. 4 128 bo'ldi. Ayb nuqsonga garantiya bergan holatda narxini 800 ming so'mga qilib beramiz. Uni ham arzonchi Samsung qidirganlar uchun tavsiya qilamiz. Bir boshdan ketaveramiz endi, do'stlar. Samsung Galaxy S15 modelimiz, do'stlar. Judayam holatlari идеальный holatda, ayb nuqson xudo xohlasa yo'q. Oldiga orqasiga salafanlar tortkizib qo'yilgan, do'stlar. Gold цвет da, do'stlar, родной holatda, ayb nuqsonga garantiya bergan holatda telefonimiz narxini 2 million so'mga qilib beramiz, do'stlar. 1 million 900 ming so'mligi ham bor. Holat, ikkalasini ham holati bir xil, faqat olinishda farqi bor. Shuni hisobiga bu ideal holatda, bu ham 1 million 900 ming, bunisi 2 million so'm. 1 million 900 ming so'mga qorasini qilib beramiz. Va 1 million 700 ming so'mligi ham bor S15. Bu ham родной holatda, ayb nuqson xudo xohlasa ishlash bo'yicha garantiyasini qilib beramiz. S10 Plus modelimiz, do'stlar. Корейский, holatlar juda ham идеальный holatda. Bular коробка hujjatlari bo'lmaydi. Коробка lik, коробка hujjatli deb aytib o'tib ketamiz. Narxini qilib beramiz buni 1 million 900 ming so'mga. Juda ham ideal holatda S10 Plus modelimiz bu. Bir bosh ketaveramiz endi, Redmi, Samsung, iPhone aralashib ketaveradi. XR telefonimiz, do'stlar, 87 12 256 13 korpus bosilgan telefonimizga narxini 2 million so'mga qilib beramiz. iPhone 11 безимейка. Xo'p, безимейка holatda, batareykasi 71 mikin, 73 mikin, shunaqa. Holatlar yaxshi holatda, ayb nuqsonga garantiya bergan holatda telefonimiz narxini 1 million 100 ming so'mga qilib beramiz, do'stlar. S20 FE, do'stlar. Bu telefon anchalik yaxshi, шустрый telefonlardan hisoblanadi. Bo'lib ham yevro varianti ekan. Holatlari yaxshi holatda, to'liq родной holatda, oz-moz vaqt o'zlari chiqqan. Ekranlari top toza, ikkita sim karta официальный tushadi. Garantiyasidan qilib beramiz, do'stlar. Hozirgi, masalan, Apple bu narxdagi apparatlardan anchalar yaxshi, anchalar ustun telefon hisoblanadi, do'stlar. Narxini atigi 1 million 700 ming so'mga qilib beramiz. Корейский ham kerak bo'lsa bunaqa narxga bermaydi. Ikkita sim kartali S20 FE modelimiz 1 million 700 ming so'm. A2 Plusimiz ketdi. Honor modelimiz, do'stlar. Honor bu telefon hozirgi kunda ham 250 dollar atrofida sotilayotgan telefon. Endi 600 ga chiqdi, lekin 600 ga anchalar baland chiqdi. Honor 400 Lite telefonimiz, do'stlar, ozgina ishlagan, коробка hujjat full holatda. O'zini родной зарядчик larigacha bor. Telefonimiz holatlari ham juda ham a'lo holatda. Ayb nuqsonga garantiya bergan holatda telefonimiz narxini 200 dollar sotsa ham bo'ladi. 2 million 250 ming so'mga qilib beramiz. Xudo xohlasa, narxiga arziydigan telefon. Sababi holati ham xuddi shunaqa. Kerak bo'lsa 1 million, 2 million so'm, 2 million so'mdan pastiga ham topsanglar bo'ladi, lekin holat unaqangi bo'lmaydi. 11 Max iPhone'imiz bor ekan. 11 Max telefonimiz, do'stlar, 81 yonkisida 256 lik variantda. Telefonimiz to'liq родной holatda. Mana shu yerda ozgina uchgan joyi bor. Mana yerda hozir тонировка стекло ham qo'yib qo'yganmiz. Unda стекло da uncha bilinmayapti. Xullas, tagida ozgina uchgan joyi bor. Shuni hisobiga 225 dollarga qo'yamiz 11 Max telefonimizni. iPhone 1 orqa крышка si singan ekan. Xo'p, batareykasi усиленный tayyor alishtirib qo'yilgan. Boshqa kamchiligi, xudo xohlasa, yo'q. Telefonimizda ishlash bo'yicha garantiyasini qilib beramiz, do'stlar. Narxini qilib beramiz. Xo'p. 1 900 000 so'mga qilib beramiz. iPhone XR, do'stlar, oppog'idan идеальный holatda esdan qidirganlar uchun tavsiya qilamiz. Ёмкость lari ham baland edi. Adashmasam 85 mikin, 87 mikin, shunaqa 64 tali variantda oppoq ko'rib turibsizlar, do'stlar. Videoda ko'rinayotgan bo'lsa. Xo'p, buni narxini qilib beramiz 1 950 000 so'mga, buni ham qilib beramiz, do'stlar. Qorasi ham bor xuddi shunaqa narxda, xuddi shunaqa holatda, u ham 64 tali variantda. iPhone 1 telefonimiz kelgan, do'stlar, 11 Pro modelimiz, do'stlar, holatlari juda ham a'lo holatda ekan. Bular hali Telegram kanalimizga ham qo'ymadi. YouTube'ga birinchi bo'limda qo'yyapmiz, do'stlar. Batareykasini tayyor alishtirib qo'ygan. Bilasizlar, ko'p hozirgi 11 Prolar, umuman ko'p bunaqangi eskiroq modellar ёмкость i уже 80 dan tushib bo'lgan, lekin 80ligi ham bor, ulardan video davomida qo'yib o'tamiz. Bunisi batareykasi усиленный qilib tayyor alishtirilgan va eng yaxshisidan qo'yilgan, xudo xohlasa, 256lik оперативка xotiraga ega telefonimiz. Ayb nuqsoni, xudo xohlasa, yo'q. Holatlari ham juda ham a'lo holatda, kameralar tiniq. Narxini qilib beramiz. Xo'p, boring yana 235 dollarga qilib beramiz. Batareykasi tayyor 100 усиленный, 256lik xotira. Bilasizlar, 256lik kamdan kam bo'ladi. Xo'p, S20, do'stlar, Samsung eng kuchli, eng ixcham telefonlardan bittasi desak bo'laveradi. Flagman modeli hisoblanadi. Holatlar to'liq равный holatda. Ikkita sim kartalik, asli bitta sim kartasi IMEIdan o'tgan ekan. Xo'p, buni narxini qilib beramiz 2 100 000 so'mga qilib beramiz. Корейский narxida, holat juda ham a'lo holatda, yaxshisi endi. Xo'p, bir bosh ketaveramiz. Bo'lmasam endi Redmilarimizdan oldin nimamiz bor ekan? Nimamiz bor ekan? Xo'p, Tecno Spark 30 Pro, do'stlar, holatlari идеальный holatda. Ayb nuqson xudo 8256lik AMOLED displeyli, stereo kolonka, JBL kolonka, xo'p, qo'yilgan va juda ham a'lo holatda ishlaydi. Xudo xohlasa, o'zimiz ham ishlatib ko'rdik. Dizayni ham juda ham chiroyli ishlangan. Коробка hujjatlari bor, narxini qilamiz 1 600 000 so'mga qo'yamiz va 1 550 000 so'mligi ham bor narigi do'konimizda. Xo'p, bu ham Infinix'dan 30 Pro, do'stlar. Paytida, yangi chiqqan paytda juda ham ko'p sotilgan telefonlarimizdan bittasi hisoblanadi. AMOLED displey, JBL kolonka, bu ham беспроводной зарядка qilib beradi. 8256 variantda, коробка hujjat full holatda telefonimiz narxini 1 800 000 so'mga qilib beramiz buni. Narxi holatiga yarasha. Masalan, kerak bo'lsa 1,5 million so'mdan sotyapmiz buni, lekin bunaqa holatdagi emas albatta. A16 telefonimiz, do'stlar, 1 900 000 so'mga qilib beramiz. 8256 variantda, коробка hujjatlari bor. Holatlari ham yaxshi holatda. A54 ni ko'ringlar, do'stlar. 8256lik oppoq mana. AMOLED salafanlari ham turibdi. Коробка hujjatlari bor, ayb nuqson, xudo xohlasa, yo'q, garantiyasidan qilib beramiz. Ikkala sim kartasi ham IMEIdan o'tgan. 54lar hozirgi kunda 2 million so'm atrofida sotilyapti. Bunisini lekin 2 300 000 so'mga qilib beramiz. 2 million so'mga ham hozirgi kunda 128 talik intiqosida, do'stlar, 8256lik juda ham идеальный holatda 2 300 000 so'mga. A54 bo'ldi bu. M55 5 chiqaramiz, do'stlar. Цвет i juda ham yoqimli цвет ekan, bir ko'zni toldirmaydigan ajoyib bir yoqimli цвет ekan. 8256 variantda, коробка hujjatlari bor, do'stlar. Ikkala sim kartasi ham официальный IMEIdan o'tgan. Narxini atigi 200 dollarga qilib beramiz. M55 5 modelimiz. A55 ham bor, do'stlar. 200 dollarga. Buni bitta sim kartasi IMEIdan o'tgan ekan. Boshqa ayb nuqson kamchilik yo'q. Do'kon tomonidan garantiyasini qilib beramiz. Без коробка varianti o'zimiz tanishdan olingan. Tayyorga 100% xudo xohlasa javobini beramiz. 8256lik равный holatda, holatlari ham zo'r holatda. Xo'p, 200 dollarga. Xo'p, masalan, 200 dollar atrofida hozir oladigan bo'lsanglar, masalan, рабочий telefonlar ko'p aylanishini sababi mana bu telefonni ham 26, masalan, 10-15 kun ishlatilgan telefon, yangi telefon qanday bo'lsa, o'shanday holatda desak bo'laveradi, xudo xohlasa. Buni yangisini olasizlar, kamida 300 dollarga, 280 dollar atrofida olasizlar. Lekin ozgina ishlatilganini 2 500 000 so'mga qilib beramiz. Shuning uchun bozorda ozroq ishlatilgan telefonlar ko'proq aylanadi. Sababi birinchidan arzon bo'ladi, ikkinchidan holati yaxshi holatda. Sizlar uchun holatlari yaxshi, идеальный holatdagi shunaqangi telefonlardan, xudo xohlasa, qilib beramiz, do'stlar. Bemalol заказ bersanglar, O'zbekiston bo'ylab chiqarib beramiz. Xo'p, xullas, bunimiz ketdi. A26 5G, коробка hujjatlari bor, 8256 variantda. Holatlari juda ham a'lo holatda. Narxini 2 500 000 so'mga qilib beramiz. Yana bitta 26 5Gimiz bor. Bu ham holatlari zo'r holatda. 100%, xudo xohlasa, garantiya beraveramiz. Yangi telefon qanday bo'lsa, o'shanday holatda. Buni narxini 2 million, borganda 2 500 000 so'mdan qilib beramiz ikkalasini ham. Hozirgi kunda, masalan, A16 ni ham yangisini olaman desalar, 128 talik, 6 ga 128 taligini. 2 million so'mdan 2,5 million so'm atrofida olyaptilar. Sababi 190 dollardan balandroq chiqaryapti o'zi оптом narxida. 10 o'nniga 26 5G, yangidek holatda, hech qancha ishlamagani bo'lib ham 256ligini olishni tavsiya qilamiz. Xo'p, A36 5G modelimiz, do'stlar. Ультра оперативка deb qo'yadi. Sababi 12 оперативка, 256lik xotira. Коробка hujjatlar bor, to'la равный holatda, nuqson to'lasi ishlash bo'yicha yo'q. Buni narxini 240 dollarga qilib beramiz, do'stlar. Dollarga aytishimiz sababi, bular dollarga hisob qilib olamiz. Kurs bo'yicha hisoblab beraveramiz. Kursimiz bugungi kunda bor yana 1 200 000 so'mdan olsalar bo'laveradi, 100 dollar hisobida. Xo'p, yana bitta yaxshi telefonimiz, do'stlar, bir hafta 10 kun atrofida ishlanmagan ekan bu ham. Itel firmasidan S26 Ultra modeli. 8256lik, bu ham xuddi 9Dlarga o'xshab ancha-muncha sinmaydigan qilib ishlangan telefonimiz. Коробка, hujjat, зарядчик full holatda. Narxini 1 950 000 so'mdan qilib beramiz. Bu telefonimizdan ikkita. Redmi 15, do'stlar, 2 million 300 ming so'm, 2 million 400 ming so'm atrofida adashmasam, buni yangisini olishlar mumkin. Holatlari yangida, идеальный holatda, коробка, hujjat, зарядчик, o'zini 30 vattli зарядчик gacha bor. Full holatda telefonimiz narxini 1 million, xo'p, 1 million 550 ming so'mga qilib beramiz. 8256lik variantni. Masalan, buni ham yangisini nima desa bo'ladi? Yangisidan ko'ra kamida 500 ming so'm arzonga olasizlarda. 500 ming so'm shu cho'ntaklarga qoladi. Ertaga alishtirmoqchi bo'lsanglar ham katta ziyon ko'rmaysizlar. Bundan ham yaxshiroq telefonga alishtirib olsanglar bo'ladi. Shuning uchun ozroq ishlatilgan telefonlar ko'proq bozorda aylanadi. Xo'p. Infinixdan 40 Pro, Infinix Note 40 Pro 8256 variantda, do'stlar, holatlari yaxshi holatda, ayb nuqson dolasi yo'q. Xo'p, buni narxini qilib beramiz. Xo'p, buni narxini 1 million 800 ming so'mga qilib beramiz, do'stlar. Sizlar uchun коробка, документ, зарядчик ham bor. Infinix 40 Pro, do'stlar, 1 million 800 ming so'mga ishlaninglar, zo'r narx bo'ladi. Endi 50 Pro, buni yangisi hozirgi kunda ham sotuvda mavjud. 60 Pro anchalar qimmat chiqdi. Беспроводной зарядка oladi, beradi. Kolonkalar JBL kolonkasi hisoblanadi. Holatlari ham a'lo holatda. Коробка, документ, зарядчик full holatda telefonimiz, do'stlar. Narxini atigi 2 million 200 ming so'mga qilib beramiz, do'stlar. 200 dollargacha sotilyapti. Bir qator bozordan ham ko'rib ko'rasizlar. Holatlari mana, agar videoda ko'rinayotgan bo'lsa, batafsil ko'rmoqchi bo'lsanglar, Telegram orqali chiqsanglar, har bir telefonda video обзор ni qilib beramiz. Ma'qul keladigan bo'lsa, заклад tashlab berasizlar. Полный to'lov bo'lmaydi bizda. Заклад tashlaysizlar, qolgan to'lovni qo'linglarga yetib borgandan keyin qilib bersanglar bo'laveradi. Xo'p, keyingi modelimiz Honordan X8B modelimiz, do'stlar. Bunaqangi chiroyli цвет da chiqqan, faqat shu 8B ni o'ziga mos цвет hisoblanadi. Bu eng trenddagi dizayndagi telefonimizdan hisoblanadi, do'stlar. Holatlari a'lo holatda, 8256 variantda, коробка hujjatlari bor, do'stlar, без зарядчик holatda. Narxini atigi 1 million 800 ming so'mga qilib beramiz. X9 cc ham bor, do'stlar. Holatlari a'lo holatda, ancha-muncha sinmaydigan bo'lib chiqqan. Buni bilasizlar, 6600 mAh batareya, коробка hujjatlar bor. Holatlari yaxshi holatda, ayni nuqsonga garantiya bergan holatda 2 million 500 ming so'mga qilib beramiz 8256 variantda. Endi hozirgi kunda 420 dollar, mana shunga ham e'tibor berasiz. 420 dollarga yangisini ochasizlar. Xolos, undan ko'ra holati yaxshisini 270 dollarga qilib beramiz sizlar uchun. Коробка, документ, зарядчик full holatda. Bo'lib ham chetdan kirgan ekan, hech qanaqa kredit muammosi chiqmaydi. Asli chiqsa ham do'kondan olyapsan, garantiyasini xudo xohlasa yozib beramiz, qilib beramiz. Har qanaqa ayb nuqsonga garantiyasini beramiz, do'stlar. Xo'p, 270 dollarga xullas Honor 400 telefonimiz, do'stlar, full holatda. Aytganimizdek, buni yangisi masalan 420, 430 dollarga olishni o'rniga bu yoqdan 20, bu yoqdan 100, 150 dollar arzoniga olasizlar, do'stlar, bitta telefonni. Yana bitta легендарный telefon, do'stlar. Haqiqiy kamerafon, do'stlar. O'zimiz ham ishlatib ko'rib, maza qildik. Bir qo'lga ham yoqimli o'rni edi. Qo'lga ham botmaydigan telefon, do'stlar. Juda ham ixcham, bir har tomondan mukammal qilib ishlangan ekan. Huawei'dan Pura 80 Pro'si bu. Ultrasi emas, 80 Pro'si, do'stlar. Hozirgi kunda bozorda bir qator обзор ni, bir qator narxni solishtirib, topsanglar, rosa topsanglar 600 dollarga topsanglar, sizlar uchun 580 dollarga 12 256 lik, holatlar juda ham a'lo holatda bo'lgan ikkita sim kartalik full holatda 80 Pro'ni 580 dollarga qo'yib beramiz. Xo'p, Note 14 Pro Plus 5G modelimiz, do'stlar. Buni ham narxi hozir sotilgan paytda 380, 360 dollar atrofida sotilgan. 15 Pro Pluslari anchalik baland chiqdi. 15 Pro Plusdan ham yoqimli, yaxshi tomon bu ixchamroq chiqqan. 15 Pro Pluslari jicha baland, qo'polroq chiqdi bunday aytganda. 8256 lik 14 Pro Plus modelimiz, do'stlar, 240 dollarga qilib beramiz. Xiaomi modellaridan ham игровой, ham ishlatgani kamera uchun ham tavsiya qilsak bo'laveradigan byudjetli narxdagi Xiaomi 11 T 5G modelimiz, do'stlar. Narxini atigi 1 750 000 so'mga qilib beramiz. 12T'si, do'stlar, 12T. Xo'p, 8 ga 128 til variantda, коробка hujjatlari bor. Narxini 2 300 000 so'mga qilib beramiz. Juda ham a'lo holatda, ayb nuqsonga garantiyasini qilib beramiz albatta. Xo'p, bir bosh ketaveramiz endi, Samsunglarimizga o'tamiz ekan, xudo xohlasa. Samsung Note 10, do'stlar, 12 оперативка, 256 lik xotiraga hozirgi kuniga ixcham, kuchli flagman model qidirganlar uchun bo'lib ham IMEI si официальный o'tgan, официальный kamdan kam bo'ladi. Ko'p root bo'ladi, kompyuterda o'tgan bo'ladi. Har qanaqa ilovani o'qiydi, do'stlar, 100% garantiyasini qilib beramiz, do'stlar. Narxini atigi 1 750 000 so'mga qilib beramiz. 12 256 lik официальный o'tgan Note 10, holatlari ham zo'r holatda. S21 5Glarimiz faqat ikkita sim kartaliklari qoldi. Hozir корейский variantlari yo'q, lekin narxlari ham корейский narxida desak bo'laveradi. 2 250 000 so'mga S21 5Gni ikkita sim kartali oppog'ini qilib beramiz, do'stlar. Holatlar to'liq родной holatda, 8 128 variantda telefonimiz. S21 5G Euro varianti, do'stlar, 8 128 variantda. Holatlariga qarab, olinishiga qarab narxi har xil bo'ladi. Uchalasi ham hozir telefon beradigan telefonlarning uchalasi ham bir xil telefon, faqat kelishiga qarab, holatiga qarab narxlar o'zgaradi. 200 dollarga bunisini qilib beramiz, 8 128 eng yaxshi holatdagisi 200 dollarga qilib beramiz. Va S21 5Gni ozmoz ekranda soyasi bor, lekin asosiysi родной holatda, ishlashiga ta'siri yo'q. 100% garantiyasini bilan qilib beramiz, do'stlar. Narxini atigi 1 900 000 so'mga qilib beramiz. 1 900 000 so'mga родной holatda S21 5G ikkita sim kartalik официальный varianti. S21 FE modelimiz, do'stlar, 21lardan ko'ra, bilasizlar, batareykasi yaxshiroq bo'ladi. Bular 4000 bo'lsa, bu 4500 bo'ladi. 6 ga 128 varianti. Bu ham ikkita sim kartalik. Ikkita sim kartalik deyishimiz sababi, ikkita sim kartalik kamdan kam bo'ladi. Kerak bo'lsa, заказ ga ham topib berolmaydigan variantlar bo'ladi, paytlar bo'ladi. Shuning uchun bularni корейский si ko'p bo'ladi, ko'p keladi. Yevro ikkita sim kartasi официальный tushadigan kamdan kam bo'ladi. Buni narxini 2 million so'mga qilib beramiz, do'stlar. S21 FE modelimiz 2 million so'mga ikkita sim kartalik bo'ldi, ketdi. Yana bitta ham flagman, ham ikkita sim kartali yevro variantda S20 5G modelimiz. S20 Plus 5G modelimiz, do'stlar. 220 dollarga qilib beramiz, holatlari ko'p, do'stlar. Juda ham a'lo holatda. Доставка bemalol qilsizlar bo'laveradi. O'zbekiston bo'ylab доставка miz ishlab turibdi. Aloqaga chiqaverasizlar albatta. Borgandan keyin to'lov qilsanglar ham bo'laveradi, faqat заказ tashlab qo'yasizlar. Xo'p, sochimiz ovozi bo'lar ekan. Hozir endi. Xo'p, keyingi modelimiz, bu ham S21 5 modelimiz, do'stlar. 20 Plus 5 modelimiz. Buni, do'stlar, 205 dollarga qilamiz. Holatlari juda ham a'lo holatda. Корейский bitta sim kartalik. Tana holatda S21, S20 Plus qidirganlar uchun tavsiya qilamiz. Ham игровой, ham o'yin uchun, ham kamera uchun bemalol tavsiya qilaveramiz. Bo'lib ham qo'pol ham emas, kichkina ham emas. Hozirgi kunda sotilayotgan A partiyalarni o'rniga S partiya olib, baribir S partiya ishlatgan odam biladi buni qanaqa ishlashini, qanaqa, nima deydi, odamga bir nima berishni. Shuning uchun tavsiya qilamiz S partiyani. Xo'p, S21 Plusni 5Gsini ikkita sim kartalik 8 ga 128 variantda, do'stlar, juda ham byudjetli narxda. Atigi 2 100 000 so'mga qilib beramiz, do'stlar. S21 Plus 5G ikkita sim kartali, orqa крышка si chizilgan ekan, lekin родной holatda telefonimiz. Xo'p. Dollarga bor, bir 250 ga bor. Keyingi modelimiz 21 Plusda yaxshi holatdagisini qidirganlar uchun 215 dollarga qilib, 220 dollarga qilib beramiz, do'stlar. Ayb nuqson xuddolasi yo'q, bunaqangi chiroyli цвет da 8 ga 256 variantda bo'ladi. S partiyani eng byudjetli, eng batareykasi yaxshi telefonlarimizdan bittasi S21 Pluslar hisoblanadi. Sababi ularda 3000, 4800 mAh batareyka chiqqan. S22 Plusda ham 4200 mAh batareyka hisoblanadi. S22larimiz endi kompaktli, ixcham, kuchli, flagman, yaxshi sifatli telefon qidirganlar uchun tavsiya qilaman, do'stlar. 8 ga 256 variantda корейский, do'stlar. Qorasi bor, oqi bor, do'stlar. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz albatta bor, ishlab turib, borganda to'lov qilsanglar ham bo'laveradi. Hech qanaqa ayb nuqsoni yo'q. Ekranlari ham top-toza, oynalari ham top-toza, xudo xohlasa. Ayb nuqson garantiya bergan holatda telefonlarimiz narxini 225 dollardan qo'yib yubordik sizlar uchun, do'stlar. Kanalimiz a'zolari uchun поддержка qo'llab-quvvatlab tursanglar bo'ldi, xudo xohlasa. Endi xuddi shu telefonda ikkita sim kartaligi ham bor. 8 ga 256 variantda 265 dollarga qilib beramiz, do'stlar. Dollarga aytishimiz hisobi aytib o'tdik, har bir telefonda dollar hisobiga olamiz. Shuning uchun Dollar hisobiga aytyapmiz. Dollarni bir qator Telegram orqali chiqsanglar, aloqaga chiqsanglar, kursini chaqib so'mga aytib beraveramiz. S22 Plus 5Glarimizni yevro variantlari ham bor, do'stlar. Корейский imiz tugab qoldi yevro variantda. Holatlar to'liq родной holatda. Ayb nuqson, xudo xohlasa, yo'q. Официальный IMEI ni o'tgan, ikkita sim kartali, ikkalasi ham ikkita sim kartali, do'stlar. Корейский sini ham hozir topsanglar, rosa topsanglar, 270-280 dollar atrofida o'rtachasini. 300 dollar atrofida yaxshi, ideal holatdagisini topyapsizlar, do'stlar. Sizlar uchun holatlar to'liq родной, yaxshi holatdagi S22 Pluslarimiz, do'stlar, 280 dollardan qilib beramiz. 280 dollarga, masalan, aytib o'tganimizdek, S partiya bo'lib ikkita sim kartaligi topishga qiyin variant hisoblanadi. Ko'pchilik hozirgi kunda ham baribir ikkita sim karta ishlatyapti. Shuni hisobiga ikkita sim kartalik kerak bo'ladi. S23 FE modelimiz, do'stlar. Коробка hujjatlarigacha bor. 8256 variantda. Narxini, do'stlar, корейский narxida ham emas, 270 dollarga qilib beramiz, do'stlar. 270 dollarga S23 FE ikkita sim kartalik holatda bitta baho berasizlar. Yaxshi holatda, xudo xohlasa. S20 5G modelimiz, S20 Ultra 5G modelimiz, do'stlar, A plus variantda, toza A plus variantda, hali O'zbekistonda ishlanmagan, Koreyadan kelgan. Koreyachini qo'liga bitta kelgan ekan, mana shu bittani ham sizlar uchun olib kelganmiz, do'stlar. 12 256 talik, do'stlar, 20 Ultra 100x kamera zoom mana shunda xuddi shu telefonda birinchi marta chiqqan, do'stlar. Ishlashlar hozirgi kunda ham har qancha telefon, ancha-muncha telefonga dam beradigan telefonlarimizdan hisoblanadi, do'stlar. Batareykasi ham zo'r, do'stlar. Корейский to'liq родной holatda, официальный IMEI dan o'tgan. Oynalari hamma yo'g'i top-toza A plus variantda 260 dollarga qilib beramiz, do'stlar. 290 dollargacha topasizlar shu telefonni ham kerak bo'lsa. Note 20 endi, do'stlar. Kerak bo'lsa, S21 Ultradan kuchli telefon hisoblanadi. 50x kamera zoom, 4500 mAh batareyka, 12 operativ, 256 lik xotira, holatlari a'lo holatda, ayni songa garantiya bergan holatda telefonimiz narxini 275 dollarga Note 20 Ultra, 260 dollarga S20 Ultra bo'ldi. Endi xuddi shu Note 20 Ultrani, xo'p, родной holatda ikkita sim karta официальный tushadigan, do'stlar, atigi 300 dollarga qilib beramiz. S21 Ultra Euro ikkita sim kartalik 12 256 lik, e'tibor berasizlar, 12 256 lik ikkita sim karta официальный tushadi. Narxini atigi 260 dollarga qilib beramiz. Sababi bir qator Telegram orqali chiqsanglar ham bo'ladi. Kamerasida ozgina oldi, kamerasiga hozir ko'rinmaydi ham kamerani, mana tiniq, asli tiniq olishlar tiniq. Shu yerda ozgina qandaydir chang, bir narsa kirib qolgan ekan. Shuni hisobiga 260 dollarga ikkita sim kartalik 21 Ultra Euro variantimiz. 22 Ultra Euro ekani, faqat bitta sim kartasi o'tgan ekan. 12 512 talik 380 dollarga ketdi. Xo'p. S24 hozirgi kunda kompaktnik flagman telefonlarimizdan hisoblangan S24 5 modelimiz, do'stlar. O'zimiz ishlatganmiz, o'zimiz tomonidan garantiyasini qilib beramiz. 8256 variantdagisi, коробка hujjatlari ham bor. Buni narxini bir qator ko'rib qo'yasizlar, do'stlar, qanchaga olinganini, qanaqa telefonligini. Hozirgi narxini sizlar uchun, do'stlar, atiga 500 dollarga qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab доставка bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Ikkita sim kartalik bo'lib ham yaxshi holatdagi ishlatilganini hozirgi kunda topish qiyin masala. Bular yangisi qimmat bo'ladi, bilasizlar, lekin ozroq ishlatilganini sizlar uchun qilib beramiz. S23 23 yevro plus, S23 plusda yevro ikkita sim kartali varianti. Bu ham коробка hujjatlari bor, ayni soni, xudo xohlasa, yo'q. S23ni o'zini ham 330-340 dollar atrofida sotilyapti корейский si. Bu yevro variantda plusi ikkita sim kartali bo'limi. Keyin 8256ligisi, do'stlar. Narxini 370 dollarga qilib beramiz. Xo'p, buyog'i iPhone'larimizga o'taveramiz endi. iPhone XS'larimiz bor, do'stlar. 64 70, xo'p, 64 75 ёмкость da, bunisi 83 256 variantda. Ayni son, xudo xohlasa, yo'q. Официальный IMEI dan o'tgan telefonlarimiz, holatlari yaxshi, Face ID turibdi, hamma yo'q bor, garantiyasini qilib beramiz, do'stlar. Narxlarini 1 850 000 so'mdan qilib beramiz, do'stlar. XRda videomiz boshida aytib ketaverik. Qorasidan ham bor mana. Kimga qorasi, kimga oqi. Oshnog'ini bir xil qilib olsanglar ham bo'laveradi, do'stlar. Narxlarini 1 950 000 so'mdan qilib beramiz. Holatlari juda ham ideal holat. Ikkalasi ham 80 dan baland. 80 dan emas, 85 atrofida yo'q. 85 dan ham baland shekilli ёмкость lari. Xo'p, XS Max telefonlarimiz, do'stlar. Xo'p, 84 64 talik родной holatda. Xo'p, va 79 64 talik variantdagisi bor. Bunisini 2 200 000 so'mga qilib beramiz. Bunisini 2 100 000 so'mga qilib beramiz. Narxi olinishiga qarab, bunisi ёмкость i baland bo'lishiga qaramasdan, oz-moz. Qiyshayib qo'ygan ekan, shuni hisobiga 2 100 000ga 2 200 000 so'm XS Max telefonlarimiz. Xo'p, iPhone 11larimiz 200, 210, 220 dollar atrofida iPhone 11larimiz. Bular res emas, Dubay emas, toza iPhone 11lar hisoblanadi, do'stlar. Bemalol zakaz beraverasizlar. Holati, narxlari har xil. Shuning uchun Telegram orqali chiqsanglar, biz aytib o'tyapmiz, 200 dan emas, mana arzonni ham ko'rdinglar, 1 900 000 so'mdan, 1 900 000 so'mdan boshlab 240 dollargacha 11imiz bor. 240 dollarligini ham ko'rsatib o'tamiz mana. 3ta A regionda, Yevropa, adashmasam, shu arab regionlariga mansub 84 128 holatlar juda ham a'lo holatda. Bu yana eslatib o'tamiz, Dubay res tovar bilan alishtirmaysizlar bu telefonimizni. To'liq равный holatda 84 128 variantda. Buni yonkisi ancha balandligida men o'zim sotganman, yana qaytarib olganmiz. Xullas, holatlar a'lo holatda 11imiz. Bir yo'la 11larimizni tugatib ko'raylik endi. Mana bu Dubay versiya. Hozirgi kunda olib kelayotgan ideal holatda deb sotishayotgan Dubay versiya hisoblanadi. Bundan ham bizda bor, do'stlar. 88 yonkisi 64 talik korobka hujjatli официальный IMEIdan o'tgan telefonimiz narxini 215 dollarga qilib beramiz, do'stlar, Dubay versiyasida. Borini boricha aytib o'tamiz. Xo'p, bo'lmasam ketdik 11 Prolarimiz bu yoqda. Bu tomonda ham bor, korobkalar keyin qo'yib beramiz. Xo'p, 71 64 talik variantdagisini 2 600 000 so'mga qilib beramiz. 11 Pro 78 64 talik to'liq родной holatdagisini, do'stlar, 230 dollarga qilib beramiz. Bora 225 2 700 000 so'mga, 2 600 ga 2 700 000 so'm 71 78 yonkisida. 256 talikni ham qo'yib o'tib ketdik bu videomiz boshida. 11 Max telefonimiz, do'stlar, Face ID'si yo'q, 91 256 talik variantda 200 dollarga qilib beramiz. 11 Max 200 dollarga. Xo'p, kamchiligi aytganimizdek Face ID'si yo'q. iPhone 2larimiz, do'stlar, 79 128 talik vakuum holatda, to'liq родной holatda, ayrim nuqson xudo xohlasa yo'q, telefonimiz narxini 235 dollarga qilib beramiz, do'stlar. Bunisi endi ozgina o'zimizga ham balandroq kelgan, lekin holatlar juda ham a'lo holatda. 91 64 talik variantda bunaqangi chiroyli цвет da 12mizni 240 dollarga, qaranglar, 235 dollarga ketdi, 128 240 dollarga bunisi. Xo'p, yana bitta iPhone 2miz, do'stlar, 78 128 talik variantda. Bu ham to'liq родной holatda va vakuum holatda. Bu narxini ham 235 dan, mana 78 79 235 dan ketdi. Bunisi 240 ga ketdi. 12 Prolarimiz ham xudo xohlasa serob. Serob desa ikkita qolibdi xolos 12 Pro'miz. Xo'p, xullas 12 Pro'miz, do'stlar, 80 yonkisi 128 talik variantda, holatlar yaxshi holatda, ayrim nuqsoni yo'q. Xudo xohlasa garantiyasini qilamiz 290 dollarga. Endi yana bitta foydalanib qolsanglar bo'ladigani 80 yonkisi, do'stlar, 80 yonkisi, e'tibor berasizlar, 256 talik variantda holatlar juda ham a'lo holatda. Telefonimiz arzon narxlar sababi ekrani, displeyi Apple servisida o'zida almashgan ekan, галочка si bilan qo'yib bergan. Buni endi tushungan tushunadi. Любой ustinglardan so'rasanglar ham bo'laveradi. Original ekran qanday bo'lsa, o'shanday xizmat qiladi. Bo'lib ham telefonimiz vakuum holatda, havo ham qo'ymaydi bu yoqdan. Buni endi telefon furushlar asosan ko'proq tushunadi. Xullas, telefonimiz servisda displey alishgan, галочка li qilib displeyni qo'ygan. 80 256 talik variantda narxini 285 dollarga qo'yamiz, do'stlar. 13 Pro. Xo'p, 13 Pro 85 yonkisi 128 talik variantda Amerika regionida kelinglar, ya'ni holatlar ideal holatda 430 dollarga qilib beramiz. Xo'p, 100 yonkisligi ham bor ekan. 100 yonkisi 128 talik variantda gold цвет da holatlar yaxshi holatda, ayrim nuqsoni yo'q. 410 dollarga qilib beramiz 13 Pro. Xo'p, 12 Max, xo'p, 76 yonkisi 256 talik variantda buni narxini qilib beramiz, do'stlar, 310 dollarga, 310 dollarga 12 Pro'ni ham narxi emas, 76 bo'lib ham 256 talik variantda 12 Max telefonni beryapmiz sizlar uchun. Va yana bitta juda ham arzon narx topib qo'ygan 12 Maximiz bor, 77 yonkisi 256 talik variantda. Holatlar равный holatda, ayrim nuqson ishlash bo'yicha faqat bir qator Telegram orqali chiqsanglar kamerasini ko'rsatib turamiz. 2,5 x dan u yog'i sal xiralashadi, lekin 0,5 1 xlarimiz juda ham a'lo holatda olib beradi. Shu kamchiligini hisobiga 265 dollarga 77 256 talik variantdagisi. 12 Maxlar bular, do'stlar. Xo'p, 84 128 talik variantdagisini 360 dollarga qilib beramiz 12 Maxni. 93 128 talikisi ham bor, do'stlar. Buni ham 360 dollarga qilib beraveramiz, xudo xohlasa. 12 Max, do'stlar, holatlari yaxshi holatda, do'stlar. 360 dollardan. Zo'r narx, xudo xohlasa. 13 Max'imiz ham bor, do'stlar. 13 Max 89, juda ham a'lo holatda. Unisini 500 dollarga qilib beramiz sizlar uchun. 13 Pro, bunisini ham ko'rsatib o'taylik, do'stlar. Коробка ligini ko'rsatmabmiz. Holatlarga bitta baho berasizlar, do'stlar. Hozir videoda ham ko'rinmayotgandir, yaltirab turibdi xullas telefonimiz, do'stlar. Официальный IMEIdan o'tgan, коробка hujjatigacha bor telefonimiz, do'stlar. Narxi ham juda ham qulay narxda, 435 dollarga qilib beramiz. Xo'p, 11 Pro'larimiz bor ekan bu yoqda, bu yoqda. 11 da ko'rsatib o'tdik. iPhone 12, do'stlar, holatlar juda ham a'lo holatda. 93 yo'nkisida, 128 variantda, do'stlar. Narxini 265 dollarga qilib beramiz. 11 Pro, do'stlar, 80 256 lik, коробка hujjatigacha bor. Narxini atigi 255 dollarga qilib beramiz. 255 dollarga 80 256 lik 11 Pro, holatlari ideal holatda. Ayni soniga garantiyasini albatta qilib beramiz. 81 A plus variantda deb qo'yibsiz, juda ham a'lo holatda. Mana shuni коробка sini ham ko'rsatmaydi hali. Kimdir res коробка ham deyishi mumkinda mana. Regionlari ham Koreya regionida, toza telefon, xudo xohlasa. 81 yonkisida, 256 lik, to'la родной holatda, vakuum holatda telefonimiz. Narxini 270 dollarga qilib beramiz. 255 dollarga 270 dollar. Arzonligini sabab bunisi arzonroq olindi, holati birdek. Yonkisi 80 ekan, buni 81 yonkisi, holati juda ham a'lo holatda. 255 270 dollar bo'ldi. iPhone 2 240 dollarga qilib beramiz. 80 64 talik, to'liq родной holatda, vakuum. Hech qanaqa Dubay res emas, aytib o'tamiz har doimdek. Masalan, hozirgi kunda Dubaydan ko'p kelyapti tovarlar. Qayta ishlanib kelyapti. Ulardan emas bu telefonlarimiz, do'stlar. Xuddi shunaqa yana original toza telefonlarimiz ham 14, iPhone 14, do'stlar. Ozgina ishlangan ekan, Rossiyadan yangi ochgan ekan telefonimiz. 9 bizda 9 shekilli edi, rasm bo'lsa 9 10 shekilli, do'stlar. iPhone 14 ham SIM, ham eSIM joyida IMEI ro'yxatidan o'tgan, 100 toza 100, yo'nkislari ham 100 yo'nkisda, yangi telefon qanday bo'lsa, o'shanday holatda. Narxini 435 dollarga qilib beramiz. 430 dollarga qilib beramiz bolanglar iPhone 14 100 yo'nkisligini. Xo'p, iPhone 13 ham xuddi shunaqasi bor. Buni ham yo'nkislari 100 yo'nkisda, regioni Koreya, toza telefon, do'stlar. Ayni son, xudo xohlasa, yangi telefon qanday bo'lsa, o'shanday holat deb ko'raverasizlar. Buni hozirgi kunda 360 dollar atrofida, 85, 86, 88 Dubay versiyalari ham sotilyapti, do'stlar. Undan ko'ra original tozasini oling. 400 dollarga qilib beramiz sizlar uchun, do'stlar. 400 dollarga iPhone 13, aytib o'tganimizdek, Dubay. Ana tugagan tovarlar bilan bularni adashtirmaysizlar, sababi holatlar zo'r holatda. Endi bu tomonda yangi telefonlarimiz ham bor, do'stlar, yangi telefonlarimiz ham. Xo'p, Honor X8D, do'stlar, 256 variantda, narxini 250 dollarga qilib beramiz. 3 million so'm so'mga bo'ladi. Xo'p, 2 million 200 ming so'mga, 2 million 250 ming so'mga ekan. M17 5G variantimiz, do'stlar, 2 million 250 ming so'mga yangi пачка telefonlarimiz, do'stlar. Xo'p, A36 5G 290 dollarga qilib beramiz, do'stlar. Holatlar juda ham a'lo holatda bo'ladi. Цвет i ham juda ham chiroyli, yoqimli цвет da. A16 ham bor ekan, do'stlar, 2 million so'mga qilib beramiz. A16 1 yil servis garantiyasi bor. A16, bular yangi telefonlarimiz, yana boshqa yangilarimiz bor. Ularni videoni cho'zilib ketmasin va inobatga olgan holatda, do'stlar. Videomizni qisqaroq qilaveramiz iloji boricha, do'stlar. Hozirda o'zimizda bor telefonlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan telefonlarimiz shulardan iborat. Videomiz rivojlanishi uchun, yordam uchun bitta layk, kommentariy yozib qo'ysanglar, xursand bo'lib qolamiz, do'stlar. Aytganimizdek, har bir telefonda rasm, video ma'lumotlarni Telegram orqali yozsa bo'ladi. Telegram ссылка mizni video kommentariyasiga qo'yib o'tamiz. Shunda esinglar, Telegramga kirib o'tib ketaverasizlar. Ozroq ketgan vaqtinglarga rozi bo'lasizlar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bizni kuzatishda davom etinglar.